Sana Ha. Farruh keldi. Farruh? Ha? Aya bo'ymi deyapti. Aya. Ayasi nima? G'iy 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 kasallar-ku. G'i kasallar. Aya. Arra. Ha, aya. Arra omborchada. Omboychada Sana aytmam, o'zim topib beraman. Daraxtga chiqing. Dayaxt emas, daraxt. R de qani? Ye, payot qildingiz, yeni yediyman-ku. Uf, umrimni yeding. Umingizni yeganim yo'q. Birinchi farzandimiz ismini nima qo'yamiz? Nima qo'ymoqchisan? Saydoy, Ibrohim, Kamyon, Imyon. Nimaga hammasiga R bor? Kisangizdan 100 dollar oldim, bozor ketyapman. Qancha olding? 100 dollar. Bu nima? Aya. Bu nima? Dollar. Bu nima? Aya. Bu? Dollar. Bu? Aya. Bu? Dollar. Ha, onang.